Yo do'stlar, barcha-barchaga salom. Sizlar bilan Gameplay kanali va bugun do'stlar Roblox o'yinida mana bunaqa o'yin o'ynaymiz do'stlar. Bu kim? Do'stlar, mana bunaqa o'yin o'ynaymiz do'stlar. Mana bu ketakchalarda yuramiz. Bular qizarib, biz tezroq yurishimiz kerak. Agar bular qizarib pastga tushib ketadi va biz bazamizdan tirilamiz. Qani ketdik do'stlar. Mana hozir do'stlar men tezligim 20 do'stlar. Men hozir bu yerdan qaysini olsam ekan? Mana bu nima? Mana bu olib bo'ladimi? Yo'q do'stlar, olib bo'lmas ekan. Buning uchun depos kosmik tushundim do'stlar, buni olib bo'lmas ekan. Hozir biz buni olamiz va bazamizga olib ketamiz. Do'stlar, tezroq olib ketishimiz kerak do'stlar. Yaxshi, oldik do'stlar. Mana do'stlar, buni bazamizga qo'yamiz va kuchaytirishni boshlaymiz do'stlar. Yaxshi do'stlar, kuchaytiryapmiz. Yaxshi do'stlar, kuchaytirishni boshlayapmiz. Yaxshi do'stlar. Yaxshi. Voy do'stlar, kuchaytirib bo'ldik do'stlar. 48 nima beryapti? Yaxshi do'stlar, pulini olamiz. 1.25 T pulimiz bor do'stlar. Va biz buni albatta kuchaytirishni boshlaymiz do'stlar. Mana do'stlar. Tezlik emas, biroz 149 do'stlar. O'tamiz do'stlar. Yaxshi. Yaxshi do'stlar. Bu yer qanaqa bu yer? Qiziq. Bu do'stlar, buni olishimiz kerak. Yaxshi do'stlar, yana paydo bo'ldi do'stlar. Buni ham olamiz do'stlar. Qani paydo bo'ladimi? Paydo bo'ladimi? A. Tezroq paydo bo'lishi kerak do'stlar. Paydo bo'lmayapti. Do'stlar, paydo bo'lmayapti nimagadir. Men buni bilmayman. 23 bu pulimiz bor do'stlar. Xo'p, mayli, paydo bo'lgunicha biz bazamizga qaytib, mana shu brandlarni qo'yib kelamiz do'stlar. Qani tezroq. Yoy do'stlar, reklama chiqib qoldi. Uzr. Like va obuna esdan chiqmasin, bolalar obunachilar. Iltimos like va obunani bosib qo'yinglar. Do'stlar, mana do'stlar, kuchaytirishni boshlaymiz do'stlar bularni ham. Klassik ekan do'stlar. Bizga baribir kuchaytiraveramiz. Pulimiz qolmadi do'stlar. Endi buni kuchaytiramiz do'stlar. Qani tezroq. Tezroq kuchaytirishimiz kerak do'stlar. Bo'ldi do'stlar. Pulimiz qolmadi. Bularning pulini yig'nab olamiz. Bu nima ekan? Ha, bu bir carry. Bo'ldi do'stlar, max qilib oldik. Endi spin bor ekan, spinni aylantira olmaymiz do'stlar, bilmadim nimaga. Ha, bu bilan do'stlar, bu nima ekan? Do'stlar, hamma narsa Robloxga do'stlar donat qilish kerak-da. Bu nima? Bu yerga prank soladi o'xshaydi do'stlar. 6 7 do'stlar. Hozir biz kuchaytirib olamiz. Pulimiz yo'q ekan. Xo'p, mayli, ketdik do'stlar. Tezroq. Lucky Block'ni ko'rdik, ammo u bizga kerak emas do'stlar. Yaxshi do'stlar, paydo bo'lgan ekan, olamiz, buni ham olamiz do'stlar, olmoqchi edim. 12 minut, 12 daqiqadan so'ng do'stlar paydo bo'lar ekan. Men mana bu yerda ko'rgan edim, aytdim-ku do'stlar, ko'rgan edim deb. Yaxshi do'stlar, oldik, yana paydo bo'ladi hozir. Paydo bo'l tezroq. Voy do'stlar, nima bo'ldi? Mana bunaqa qilib yuraveramiz do'stlar. Tezroq paydo bo'lsa yaxshi bo'lar edi do'stlar. Mana do'stlar paydo bo'ldi do'stlar. Yaxshi. Mana do'stlar, biz hozir 1 2 3 4 5 ta olibmiz do'stlar. Hozir yana paydo bo'lsa shularni ham olamiz da bazamizga ketamiz do'stlar. Tezroq do'stlar, mana normal, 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 normal. Do'stlar, qani tezroq paydo bo'l. U do'stlar mana paydo bo'ldi. Voy do'stlar, buni ololmas ekanmiz. Xo'p, mayli, qani ketdik. Voy do'stlar, tushib ketmoqchi edim. Do'stlar, sal qoldi. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq do'stlar. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq. Bu brandlar juda ham og'ir do'stlar, juda ham. Shunga astalashib qoldik do'stlar, sekinlashib qoldik. Bu brandlarni olib tashlasam juda ham yaxshi bo'ladi. Mana do'stlar, bu yerda buni qo'yamiz. Buni bu yerga qo'yamiz do'stlar. Buni bu yerga, buni bu yerga, esa bu yerga do'stlar. 1 2 3 4 5, oltinchisi mana do'stlar. Bu yerga qo'yamiz do'stlar. Hammasini kuchaytiramiz do'stlar. Tezroq kuchaytirishni boshlashimiz kerak do'stlar. Do'stlar, xo'p, mayli, shu yerda do'stlar, voy, reklama chiqib qoldi. Do'stlar, shu yerda videomiz tugaydi. Like va obuna esdan chiqmasin. Gameplay kanali har doim birinchida.